Marhamat. Ishimni hal qilib berganingiz uchun rahmat, o'rtoq prokuror. Ishingizni hal qilganimdan xursandman, Sevaraxon. Voy, dadasi, kim bu? Fuqaro, ishini hal qilib berdim. Ha, erkak kishi fuqaro yo'qmidi sizga? Ha, endi menga har xildan keladi, nima qilay? Erkak kishi bor joyiga borasiz-da, o'sha yerda ishlaysiz. Tushundingizmi mani? Boshqa ish toping, chiqing. Bo'pti. 95 600 mingga. У меня бак на той стороне, что прикинь. Bo'ldi, o'sha yoqqa tiqaman. Ha, dadasi. Ayollarni mashinasiga pistoletingizni tiqvoz. Ha, endi faqat erkak kishi haydamas ekanda, ayollar ham haydar ekanda Man mashina. sizga nima degandim? Faqat erkak bor joyda ishlaysiz devdimmi man sizga? Boshqa ish toping. Tushundingizmi? Идите отсюда. Bo'ldi, boshqa ish topaman. Assalomu alaykum. Shu oyoq kiyimni tikib bera olasizmi? Bo'ldi, чётко qilib tikib beraman. Ha? Nimani tikasiz? Ha, unaqasi yirtilib qolibdi, erinki тапочка si, shuni tikib bering deyapti. Tikmaysiz. Erkaklarnikini faqat tikasiz. Boshqa ish toping, tushundingizmi? Yonga tegding san ham. Mang, boshqa joyda tiktiring. Supur, supur. O'l rashk qilmasdan. Endi баклажка ing tez. Kechirasiz, akajon, мусор imni qayerga tashlasam bo'ladi? Yaxshi qiz, mana bu bakka to'king. Rahmat. Tushunmadim. Bu qiz o'zi biladi qayerga o'zini мусор ini tashlashni. A, mani ishim shu, shuni ko'rsatishku ishim. Erkak kishi bor joyda ishlaysiz. Tushundingizmi siz mani? Boshqa ish toping. E, bundan boshqa yana qanaqa ish bor ekan, a? Bilmayman, toping. Otasi o'lmagan kim bor? Onasi o'lmagan kim bor? Otasi o'lmagan kim bor? Ayollardan pul olmayman. Yo, olaymi? Yo'q, mumkin emas. Ochdan o'l unda. Olmaymiz, boringlar. Otasi o'lmagan O'lmagan Rashqing qursin san, rashqing. onasi o'lmagan kim Нормально bor? ayt, ovozing ham yo'q sani bir. Aka.